To'p o'tdi Messiga va joyda Messi hal qiladimi? Albatta hal qiladi. Shu payt ham his edimi? Daho, ha? Volet ham yerda ammasinikida joylashganda posh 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 posh. Bormi? Salomat bo'ling. Qaytib ham ketdi. Mahmudov? Mahmudov, yaxshimisan? Ye, domla, keling. Assalomu alaykum ustoz. Mahmudov, bugun qorovul ekansan. Bitta o'zing qo'rqmagin deb sherigiga keldim. Buni ushlab tur. Hojatga o'tib kelay. Bo'pti. Vo jo'ra. Juda yaxshimisan? Nodir ustoz bugun o'tib qolibdilar. Ertalab ta'ziyaga o'tib kelamiz. Domla men bilan u. Hozir hazilni paytimi? Bo'pti, boshqalarga telefon qilishim kerak. Mahmudov, kim bilan gaplashyapsan? Endi xafa bo'lmaysan, Mahmudov, darsda bolalarga baqirib o'rganib qolibman. Chiq o'tiram demaysan, chiq. Senga nimadirlar olib keluvdim. Ha, raya suvi, har xil ta'mlari bor. Senga yoqadi deb qo'n ta'mlisini oldim. Anjandan chiqadi. Domla men ham Anjandan chiqqanman. Lekin ertaga peshinga chiqmasam bo'ldi-da domla. Hashalarim rosa ko'p ekan, oyog'imni ham mamatala qilib tashladi. Ustoz oyog'ingiz tuyog'mi? Ustoz oyog'ingiz tuyog'mi? Qanaqa tuyoq? Jundor odam, mani bilasan. Men hojatga chiqib kelay. Qo'y-ya, qayga ketyapsan? Yaxshiyam tushib ekan. Qo'yag'im chiqib qoldi. Shu zormanda o'lgurdi, qaytib ichsam it o'le. Mahmudov, uvol qilingan shuni hozir maza qilib ichardi-ku. Onangni emgir.